Salom do'stlar, sizlar bilan men T300 va bugungi videoda biza hacker bo'lamiz. Sizlardan like va obuna, men esa boshladim. Xo'p, bo'lmasa boshlaymiz. Bu o'yin albatta do'stlar Roblox. Xo'sh. Yo'q, holding xullasda. Hop, yaxshi, uyga kirsak nimalar qo'ya olamiz? Noob hacker. Hop, unda buni mana shu yerga joylashtirishimiz kerak ekan. Hop. Mana shu yerga qo'yamiz. Qanday? Nima bu? A, bu bizni kompyuterimiz. Hop. Bo'lmasa mana shu yerga qo'yaylik. Hop, mana qo'ydik. Hop. Ishla. Ishla, kompabek. Hop, unda bizda boshqa hech narsa yo'q. Bularni nima qilsak bo'ladi? Hop. Oy. Yo, buni qo'yib turamiz. Ha, bu bizga pul berar ekan bizga. Hop, yaxshi. Hop, ishlayapti do'stlar bu. Bo'lmasa ketdik. Hop, 49 dollar bor. 499 demoqchi edim. Kiramiz. Bu nima? Hey, yo! Nimadir sotib olish uchun men nima qilaman? Home computers. 100 dollarga jun kompyuter. Ha, mana. Buni sotib olamiz. Uyim qani meni? Qani meni uyim? Qani meni uyim? Stop, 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 stop. Tushunmadim. Mana uni bosay nima bo'ldi? Ha, bo'ldi mana. Jun kompyuterdan yana bitta qo'yamiz. Mana bu yoqqa. Hop, endi yana bitta noob olib kelishim kerak. Yo'q, stop. Hacker sotib olamiz. Hacker. Hacker sotib oldik. Hop. Buni sal oldinroqqa qo'yib qo'yishimiz, orqaroqqa qo'yib qo'yishimiz kerak ekan. Hop. Shu yerga. Och. Yana bitta. Hey. Hey, what the fuck? Aylan. Zo'r. Mana shu yerga qo'yamiz. Hop, endi nima bo'ldi? Hop, bu ikkalasi yaxshi turibdi. Unda mana shu yerga o'rnatamiz. Ishla. Ishla. Davay. Yaxshi ketyapmiz. Kodlar. Yaxshi, yaxshi, yaxshi ishlashyapti. Demak, men endi ulardan pulni olishim kerak. Mana bunday qilib. Hop, yaxshi. 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30 dollar. 45, o, 51 dollar olamiz. 800 plus do'stlar, deyarli ko'p narsa qilmaymiz ekan. Hop, do'stlar, ana u dailydan mana uni oldim, 5000 dollar berdi. O'ylayapsizlarmi? 5000 dollar. Mana buni o'chirib tashlaylik. Hop, 1 10 20, oy. 20 30 deb yozamiz. Do'stlar, eng qizig'i biz 21 ta bo'ldik. Hammanglarga bu 20 ta obunachi bilan tabriklayman, ya'ni 20 ta obunachi bilan o'zimni ham va sizlarni ham tabriklayman. Hammanglarga rahmat do'stlar. Base shop. Xo'sh. 1000 dollar. Hop, 50 000 dollar, 25 000 dollar, 25, 25, oy. Mayli. Xo'sh. Unda mana shu yerda eslab qolamiz va ketdik. Xakerlarga boraylik. Menga herd, nerd hacker kerak. Oh. Mana shuni sotib olamiz. Oh. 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 Az. U tog'a, siz judayam shunaqa jinni ekansiz. Loybe! Sal qog'ozni oching, kulib turing, birodar. Hop. Bunaqa bo'lmaydi, bunaqa o'tirish. Qarang. Hop, bu kim bu? Kim bu? Hop, buni ham sotib olamiz. Ketdik. Nerd hacker bor va bizda nerd, xullas. Yaxshigina foyda qilamiz hozir. Hop, buni Oh, yo! Buzib qo'ydik. Hop. Hop. Al. Oh. Hey, buddy. Oh my God. Bularni olamiz. Bu nima? Hisob bu nima? Kompyuterini olib qo'yibmiz, do'stlar, buni. Uzr, uzr, uzr. Meni kechiring, og'a. Hey, yo. Hop, bo'ldi. И mana buni bosamiz. Mana buni aylantiramiz. Hop, mana shu yerga qo'yamiz unda. Va mana bu tog'a. Oy. Oy, oy, oy. Siz necha $7 dan ishlaysiz ekan. Menga yaxshigina foyda olib kelasiz. Hop, buni ochamiz. O. Menda hech narsa yo'q. Ey, yo, mokim. Yo'qol bu yerdan. Meni uyim bu. Nima deyapsiz uni? Ha? Bo'laymi? Shunday bo'lib qolsam, sen jinni bo'lib qolasan. Hop, yaxshi. O, yaxshigina foyda olib kelishyapti. Bu nima? Friends boost. Nons. Hop. Yaxshi baza ekan, men olsam bo'lardi. Tupurdim, lekin u bazaga. Yana bitta hacker sotib olishimiz kerak. Mana shunaqasidan 3000. 3,5 ming sotib olamiz. $80, $84 qoladi bizda. Hey, yo. Unda kompyuterlarga boramiz. Base basement rig. Hop, $750. Unda shunday uyga borib kelaylik. Nerd hackerda meshiga qo'yib turaylik-da. Yana nimadir bilan bosib yo'qotib qo'ymay buni ham. Hop, bo'ldi. Endi men kompyuterlarga boraman. Buni X qilaman. Ey. Oy, oy, oy. Hop. Sizdan narsa sotib olmoqchiman. Mash kerak menga. Hop. Yo'qol. Hop. Unda buni xo'sh. Aylantiramiz. Aylantiramiz. Hey! Hop. Hop, o'rnatildi. Endi buni ishlashni boshlashdi, do'stlar. Ajoyib g'aroyib ishlashyapti. Oy. Sizlar bilan faxrlanaman, bular. Xo'p. Endi, do'stlar, e'tiborimizni kuchli hakkerlarga qaratsak, misol uchun, mana bu 35 ming ekan. O'shani sotib olamiz. Multiplayer. Nechi puldan ishlaydi, do'stlar, bu? Puli qiziqda menga. Hop, 35 ming yig'amiz. Hop. Mana, do'stlar, biz anaqa mana shu hakkerlarimizni, xullas, mana terib qo'ydik, ya'ni ko'paytirdik. Endi yana ko'paytiramiz. Davom etamiz ko'paytirishda. Mana, do'stlar, hop. Men o'z nimamga erishdim. Mana buni oldim. Mana bu va mana bu gamer rigni ham oldim. Bu juda katta foyda. Mana bular ishlashyapti. Eng qizig'i, do'stlar, mana bu, qaranglar, 80 mingdan ishlayapti. 80 dollar. Qaranglar, qancha tez. Uchi 3 million topib qo'ydi. Ana, hop, endi borib nimadirlar sotib olamiz. Hop, bu ishlamaydigan. Hop. Hakkerlar sotib olamiz. Bu no stock. Hey yo! 350 ga mana uni sotib olaylikmi? Mana uni stoki ham yo'q. Buni stoki bor ekan, xolos. Mana undan sotib olamiz. 350 ishlaydigan. Ikki stoki bor ekan. Bundan bir stok bor ekan, xolos. Bulardan no stock demayman, uni faqat ikki stok. Yangi stok bir daqiqadan keyin bo'ladigan. Demak, hakkerga emas, mana kompyuterga o'tiramiz. Gamer rig olamiz yangi. 40 mingga mana undan olaylikmi? 40 ming to'plash hozircha bizga oson. Shuning uchun uyga boramiz va 40 ming to'playmiz olg'a. Qaysi aybim uchun manoni sotib olib menga qoldirishmadi? Mayli, manonni olib turamiz. 10 ga, hop, hakkerga kirib manoni sotib olasak. Ehtiyot shart, yana ikkita sotib olish kerak tezroq. Pul to'playman va ikkinchisini ham sotib olib, stokini qoldirmayman va hamma qiynaladi menga o'xshab. Ozgina yig'lashishlari ham mumkin. Ularga vaqt bermayman yig'layotgan vaqtda. Tezroq 35 ming kerak menga. Hakkerlarga kiramiz, mana uni sotib olamiz. Endi bo'ldi. Endi hom uyga qaytsak bo'ladi. Do'stlar, ularga hech qanday nima qoldirmadim. Gamer rig bor endi menda. Eshikka qo'ysam bo'ladimi? Bo'ladi. Ye, albatta bo'ladi, do'stlar. Ye. Ye. Ha, bo'ldi, buni olamiz ekan. Buni olamiz. Hop, boshqalarga tegmagan holda buni yo'qotamiz. Hop, mana uni ham olib oldik. Yaxshigina pul topilyapti. Do'stlar, стоп. 120 dan pul to'playapti ekan. Qanday? Bu bilan ikkalasi bitta. Yo'q. Ha, do'stlar, mana u o'zi 120 qilib beryapti. Yo. Ya, uncha bo'yizim buni. Hop. Buni olamiz. Buni ham olamiz. Do'stlar, ajoyib. Menda hozircha hammasi ajoyib ketyapti. 4 daqiqadan keyin keladi. Ana u yangi stoklar. Hop, do'stlar, ana ularni nima yoqqa ko'chirsam ham bo'lardi-yu, nimaga ular kallam ishlamadi meni? O, aytmoqchi, mana buni ham qo'yib qo'yish kerak nimagadir. Eshikda turib tursin. Qara, bu yerga hech kimni kirgizma. O, clock work. Hop. Do'stlar, shu yerda videomiz ayrim sabablarga ko'ra tugaydi. Sizlar like va obuna bosish umuman esdan chiqmasin. Shuning uchun hozir men videoni afsuski tamomlashga majburman. Sog' salomat bo'linglar. Layk va obuna esdan chiqmasin. Xayr. Sizlar bilan men NTT 303 bo'lim. Xayr. Layk va obuna.